Yo'l harakat xavfsizligi xizmat xodimlari uchun haftaning juma kuni alohida ahamiyatga ega bo'lgan kundir. Chunki bu kun yo'l harakati xavfsizligi targ'iboti kunidir. Xususan viloyat ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan ushbu profilaktika kuni munosabati bilan Jizzax shahrining markaziy dehqon bozorida Jizzax Baxmal G'allorol hamda Jizzax Toshkent yo'nalishlari bo'yicha aholiga xizmatlarini ko'rsatayotgan haydovchilar o'rtasida targ'ibot tadbirlari olib borildi. Ushbu targ'ibot tadbirida viloyat yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi boshlig'i polkovnik Husan Xolqo'ziyev so'zga chiqib, sodir etilayotgan yo'l transport hodisalarining kelib chiqish sabablari va omillari yuzasidan so'z yuritilib, haydovchilarning yo'l harakat qoidalariga rioya qilmasliklari bunga asosiy omil sifatida turtki bo'layotgani alohida ta'kidlab o'tildi. Tadbir so'ngida yig'ilish ishtirokchilariga mobil targ'ibot avtomashinasi orqali viloyatimiz hududida sodir etilgan yo'l transport hodisalari yuzasidan tayyorlangan videorolik namoyish etildi.